حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. رجعي طلاق حقدا سوال بوليب. رجعي طلاق نما وشنگه تيجيشليك بر مسألة ايتلن يبتي. رجعي طلاق Raja'a Arab tilida qaytarish degani. Qaytarma taloq degani. Alloh taolo Qur'onda aytadiki: "At-taloqu marratani. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Taloq 2 marta bo'ladi deydi. 2 marta, ya'ni taloq berib, 2 marta qaytarish mumkin degani. Undan keyin 3-uchisida esa o'ylab ish qilsin. Unda yaxshilikcha ushlab qoladi yoki shu uchinchisi bilan xotini undan tamomiy ayrilib unga harom bo'ladi. Demak, taloq qachon raj'i taloq bo'ladi desa, bir inson xotiniga qarab ochiq taloq desa yoki taloq ma'nosidagi gaplarni aytsa, ya'ni yiqol, uyinga ket, ko'zimga ko'rinma, xotinimmassan degan ma'nolar, bular majoziy taloq deyiladi. Arab tilida kinoya taloq deydi. Mana bunaqangi taloqlar ham taloq o'rnida tushadi. Bularda hammasi jumhur ulamolar mazhabida bir taloq bo'lib tushadi. Ya'ni erkak odam jahli chiqib, masalan, gohida aytaveradi: "Yo'qol, bo'ldi, ket. Haram o'tiribsanmi? Sen javobingni berdim-ku." Uch xil, to'rt xil shu gaplari taloq ma'nosidagi gaplardi. Takror-takror aytaveradi, lekin taloq bir marta hisoblanadi. Chunki shu bir marta chiqqan janjalda aytildimi, bir marta taloq hisoblanadi o'shani. Shariatda taloqni martaga bog'ladi. Lafzga emas. Ya'ni inson og'zidagi lafzida bir lafz bilan uchta taloqsan deb taloq qo'ymaydi. Bunaqangi taloq qo'yishlik harom. Va rajih qavlda bunaqangi taloq ham tushmaydi, ham uchta taloq bo'lib bitta taloq tushadi. 10 marta yo'qol deydimi, 10 marta taloqsan deydimi, bir lafz bilan farqi yo'q, bitta taloq tushadi. Bunga dalil yuqorida aytgan oyatimiz, Alloh taoloning so'zi. Alloh taloqni martaga bog'ladi, lafzga emas. Ya'ni marta degani shu bir marta janjalda chiqqan gaplar hammasi bitta taloq, ikkinchi marta yana janjalda chiqqan gaplar hammasi ikkinchi taloq deb shu marta bu yerda hisobga olinadi. Bu yerda og'zidan chiqayotgan uni lafz emas. Ana shunda inson ayol bilan bir janjal qilib yoki boshqa bo'lib, unga yo'qol, ket dedimi yoki taloqsan dedimi, nima bo'lganda ham bu bitta taloq deyiladi. Mana bu bitta taloqda bu insonning xotini unga harom bo'lib qolmaydi shuni o'zi bilan. Buni hali qaytarsa bo'ladi. Yani chunki oilada har doim ham mana shunaqangi holatlar bo'lib turishligi uchun Alloh imkon bergan. Bir martadayoq xotinini harom bo'lib ketadigan qilib qo'ymagan. Bir marta, ikki marta unga imkon bergan. Qaytarib olsa bo'ladi xotinini. Ana shu qaytarib olishligiga uni raj'iy taloq deyiladi. Ya'ni qaytarma taloq degani. Qaytarsa bo'ladigan taloq degani. Bunda inson xotinini qaytarishligi uchun so'z bilan va fe'l bilan qaytara oladi. So'z bilan, ya'ni qaytardim xotinimni deydi, shu bilan xotini qaytardi. Bunda hech qanday nikoh o'qib o'tirmaydi. Boshqa hech narsa shart emas. Xotinimni qaytardim deydi. Faqat shariatda shu inson xotinini taloq qilganda ham yoki xotinini qaytarganda ham guvoh qilsin degan. Insonlarni, ikkita insonni guvoh qilsin. Taloq berishda ham, taloqni qaytarishda ham degan. U ham sunnat. Guvoh qilishlik ham farz emas. Ana bu bilan bu inson xotinini qaytarib olgan bo'ladi. Bu so'z bilan qaytarish, fe'l bilan qaytarish degani, savolda aytilganidek, masalan, ayol xotiniga teginib, haligini quchoqlashligi, ya'ni xuddiki xotinidek muomalani qilishligi yana. Ana shu fe'l bilan qaytarish deyiladi. Bu bilan ham bu xotin, demak, erini go'yoki bu erkak go'yoki xotinini yana xotin qildi degani va xotinidan go'yoki bu kechirim so'radi degani, ana shuning uchun buni qilgan fe'li ham yuqoridagi taloqni qaytarish o'rnida turadi. Bunga dalil qaytarish joizligiga Alloh taoloning so'zi. Va bu ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi zalika in aradu islaha.
ana shunday qilib bir marta ikki marta taloq qilingan xotinlarning erlari ularni qaytarishga haqlidir agar yana o'rtani isloh qilishni istasalar deydi. Demak Alloh u erkakni hali uning eri deb nomladi, ularning erlari dedi. Mana bundan bilindiki, bir marta taloq qilish bilan, ikki marta taloq qilish bilan bu inson u xotiniga begona bo'lib qolmaydi, eri uni hali. Unga halol yana qayta bo'lsa bo'laveradi. To'g'ri, agar yarashishni istamasa, unda bu erkak unga teginmasligi kerak. Chunki teginsa yana qaytib qoladi. Xo'p, endi savol shundaki, qachon inson xotinini qaytarib olsa bo'ladi, shunaqa qilib, bir marta taloqdan keyin, ikki marta taloqdan keyin. Modomiki xotin iddaning ichida bo'lsa. Idda nima desa, ayol hayz ko'radigan ayol bo'lsa, idda 3 hayz muddati o'tadigan vaqt. Ya'ni taqriban 3 oy degani, 3 hayzgohida ehtimol ba'zi ayollarda undan ko'proq vaqt olishi mumkin, ehtimol kamroq, lekin odatiy ayollarda 3 hayz 3 oy muddatida bo'ladi. Ana shu muddat ichida bir marta taloqdan keyin, ikki marta taloqdan keyin er xotinini qaytarib ola oladi, yuqorida aytgan ikki uslubning biri bilan. So'z bilan yoki fe'li bilan. Hech qanday boshqa narsa shart qilinmaydi. Yangi nikoh o'qitish kerak edi, yangi mahr berish kerak edi, yangi tadan to'y qilish kerak edi degan gaplar yo'q. Bu gaplar hammasi bekor. Hozir savolda aytilyaptiki, bu ayol eri uni mana shunday bir marta taloq qilgandan keyin eri mana shu gapni eshitib xotinini qaytargan. Ya'ni qaytarsa bo'lar ekan mana deganda xotinini qaytargan. Bu qaytarishlik 4-5 kundan keyin bo'ldi deyilyapti savolda. Mana bu bildiradiki, bu nikoh sahih bo'lib qaytgan. Hech qanday bu yerda yangi nikoh qilishlik kerak emas edi. Bunga dalil yuqorida aytgan ma'noga, ya'ni u ayol kishi modomiki iddada bo'lsa, qaytarishligi joiz deganligiga yuqorida aytgan oyatimiz dalolat qiladi. Va bu ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalik. Ana shu idda muddati ichida erlari ularni qaytarishga haqli degan Alloh taolo. Idda muddati hayz ko'radigan ayolga 3 hayz muddati ichida. Ana 3 hayz muddati ichida qaytarilsa bo'ladi. Agar ayol homilador bo'lsa, u homilador ayolning iddasi homilasini tuqunicha. Bunga dalil Allohning so'zi. Va ulatul ahmali ajaluhunna ay yadana hamlahunna. Homilador ayollar homilalarini tuqunicha idda o'tiradilar degan. Demak, agar ayol homilador bo'lgan bo'lsa, homilasini tuqquniga qadar eri uni shundayligicha qaytarib olish haqqi bor. Hech qanday yangi nikoh, yangi bu mahr degan narsalar hech qaysi shart emas. Shundayligicha qaytarib oladi. Chunki yuqorida aytganimizdek, Alloh uni hali ham eri deb nomladi. Begona emas unga. Bu yerda endi savolning ikkinchi qismi yana. Mana bundan keyin bular yashab yurgan er xotin bo'ldik deb. Haqiqatda ularning yashab yurganligi sahih bo'lgan. Keyin u erkak yana taloq qilgan. Endi 3 taloqsan degan. Biz yuqorida aytdik, bu gapi bekor erkak kishini. Gunohkor bo'ladi nima qil taloq qilishlik. Endi 3 taloqsan deyishlik, lekin bitta taloq tushadi shunda ham. Bitta taloq tushadi. Mana bu bitta taloq, demak bu ikkinchi taloq bo'ladi. Ikkinchi taloqdan keyin ham Alloh imkon bergan qaytarishga. Ana bu ikkinchi marta deyiladi mana. Ikkinchi marta yana bitta taloq berish deyiladi. Bunga yuqoridagi oyat dalil, ikkinchi martadan keyin ham joizligiga. At-taloqu marratan. Alloh taolo oyatda aytdiki, taloq ikki marta bo'ladi. Mana bu kishini savolida hozir bu ikkinchi martasi taloq. Ya'ni qaytarsa bo'ladi ikki martadan keyin ham degani. Demak, bu ayol hozir modomiki idda ichidami? Eri uni qaytarib olsa bo'ladi. 3 hayz muddati o'tmasidan yoki homilador bo'lsa, homilasini tug'ib qo'ymasidan eri uni qaytarib oladi. Qaytarib olgan taqdirda ham uni hech qanday nikohsiz qaytarib oladi va hech qanday mahrsiz o'zini xotini hali qanday xotini bo'lgan bo'lsa, oldin xuddi shunday uning xotini. Shundayligicha qaytarib oladi. Hech qanaqa nikoh, hech qanaqa mahr degan narsalar shart emas. Savolda keyin yana bir nuqta. Ular aytishyaptiki, shunda bir ilmlik domlani oldiga bordik. U kishi qattiq urushdilar. Hammadan fatvo olinmaydi. Birinchi marta taloq qilingandan keyin eringa harom bo'lgansan. O'shanda qaytib nikoh qilishliging kerak edi. Shuncha vaqt zino qilib yurgansan degan bu odamning o'zi ilm nimaligini bilmaydigan odam. Bu odam ilmni hammadan olib yuravermaydi deganligida asli o'zi
bilmagan narsasini gapirishdan oldin ana shu narsani o'rganib qo'yish kerak edi. Bu inson johil inson. Hech qanday shariatda bir fiqhda hidin edilmagan odamni gapi bu. Hech qayerda, balki yuqorida oyatga, Allohning so'ziga teskari u odam domlan aytgan gapi, hech qayerda aytmagan shariatda birinchi taloqdan keyin unga harom bo'lib qoladi. Uni keyin yangi nikoh qilish kerak. O'shancha vaqt ichida zino qilib yurgan bo'ladi degan gap shariatda na Qur'onda na hadisda na biror mazhabda ham kelmagan. Shuning uchun aytayapmiz, u odam domlamas u, shariatda hidni ham hidlamagan odam u. U odamni hozir tuhmat qilgani uchun aslida shar'iy hukm bo'yicha 80 darra urish kerak. Bir musulma ayolga va uning eriga shuncha vaqt zino qilib yuribsan ekan deb tuhmat qilgan. U zino qilib yuribsan ekan degan gapni gapirish bir insonning haqida oson emas. Bu insonning o'zini 80 darra ana shu qilgan tuhmati uchun urish kerak. Buni qazif birovga tuhmat qilish deyiladi. Alloh taolo oyatda "Vallazina yarmunal muhsanat" pokiza ayollarga tuhmat toshini otib, keyin ana shunga dalil keltira olmaydiganlarni 80 darradan uringlar degan. Oyat bu. Shuning uchun u odamning gapi bekor. Va ikkinchi gapi ham bekor. Endi nikoh o'qib qo'yaman deganligi. Nimaga nikoh o'qiydi? Nikoh turibdi o'z joyida. Nikoh ustiga nikoh o'qidim. Yoki keyin o'shanga o'zicha ijtihod qilib, endi birinchi talog'ingdan keyin nikohing botil bo'lib bo'lgan ekan, keyingi talog'ing endi tushmaydi deganligi ham bekor. Hech qanaqa nikoh botil bo'lmagan. Keyingi taloq ham tushgan. Keyingi taloq ham tushgan, faqat bitta taloq bo'lib tushgan. Bu ayolda hali iddasi tugamagan bo'lsa, eri uni qaytarib yashab ketishga haqqi bor, hech qanday nikohsiz yashab ketishlikka. Agar edi tugab qo'ygan bo'lsa, to'g'ri, ana bu holatda eri unga endi nikoh qilib qaytadi. Eri nikoh qilishligi uchun bu ayolga yangi mahr beradi. Bu ayolda ota-onasidan, ya'ni valilaridan, yangittadan izn so'raydi. Mana shunaqangi qilib qaytadi. Qachon? Takror aytayapmiz. Agar ayolda iddasi chiqib qo'ygan bo'lsa, ya'ni 3 hayz muddati o'tib qo'ygan bo'lsa, yoki bo'lmasa homilador bo'lsa, homilasini to'lib qo'ygan bo'lsa. Lekin savolda hozir unaqa deyilmayapti. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan yana eri uni qaytarishga harakat qildi. Bir oy o'tmasdan deyilyapti. Bunda demak 3 ta hayz o'tmaydi hech qanaqa. Shuning uchun bu odam xotinini shundayligicha qaytarib olgan bo'ladi. Hech narsa shart emas. Bu bizning insonlarda domla degan insonlardan aslida unaqa narsalarni so'rab yurilmaslik kerak. Bizning domla degan insonlar o'sha janoza o'qish bilan nikoh o'qishdan boshqa narsani bilmaydigan odamlar ular. To'g'ri, biz bu bilan hammaga shunaqangi tani toshini otayotganligimiz yo'q. Lekin mana hozirgi savolda shunday bir tushunmovchiliklarni keltirib chiqarayotgan, o'zini bilmagan narsasini bildim deb odamlarga da'vo qilib, odamlarni yo'ldan o'rayotgan odamlar bor. Bunaqa insonlardan fatvo so'ralinmaydi. Fatvo so'raganda avom inson shuni lozim tutish kerakki, kim sizga Qur'ondan va sunnatdan hadis yoki oyatni keltirsa, ana shu odamni gap-gap bo'lish kerak. Boshda sallasi bo'lsa ham, ustida yaktagi bo'lsa ham, masjid imomi bo'lsa ham, uning quruq gapi bilan bir hukmni olib ketilavermasligi kerak. Shariat odamlarning gapi bilan bino bo'lmaydi. Shariat Allohning so'zi va Rasulining so'zi bilan shariat bo'ladi. Kim shuning uchun aytgan gapiga dalil keltirmasa, uning gapi bir pul bo'ladi. Abdulloh Muborak, Sufyon radiyallohu anhular aytganidek, laulal isnad laqala man qala maqala. Agar shariatda ana shunday isnod bilan gapirish bo'lmaganda, xohlagan odam xohlagan gapiravergan bo'lardi degan. Isnod bilan gapirish degani ana shu Qur'onga tayanib yoki sunnatga tayanib gapirish degani. Bu odamni bu yerda to'g'ri qilgan ishi nimada? Bu odamni qilgan to'g'ri ishi shundaki, ikkala insonni ham chaqirib, ikkala insonni ham so'zini eshitganligida. Shuning uchun ham biz hozir bir tomonning so'zini eshitib, shunchaki hukmni aytayapmiz xolos. Aslida ularni masalasini to'liq hukm qilinishi uchun ikki tomonni ham so'zini eshitilishligi kerak va u yerda shunga qarab hukm qilinishi kerak. Biz hozir eshitgan mana bu savolda aytilgan gaplar to'g'ri bo'lsa, hukm mana shunaqa bo'ladi, Qur'on sunnatga muvofiq deb aytayapmiz xolos. Agar shu gaplar haqiqatda rost bo'lsa, bular er-xotin birinchi taloqdan keyin ham mana erkak uni qaytargan 4-5 kun ichida, ikkinchi taloqdan keyin ham erkak uni mana qaytargan. Mana bu bilan bular er-xotin hech qanday ko'ngilda shak bo'lmaydi. Ular zino qilib yuribmiz ekan deb o'ylamaydi. Ular hayotini davom ettiraverishadi. Endi demak, erkak odam ogoh bo'lish kerakki, bu shu bilan erkakda taloq qilish huquqlari tugadi.
endi bitta taloq qilish haqqi qoldi xolos. Agar o'sha taloq lafzi ham og'zidan chiqib ketsa yoki taloqqa o'xshagan yuqorida aytgan ko'zimga ko'rinma degan shunga o'xshagan majoziy ma'nodagi taloqlar uning og'zidan chiqsa, shu bilan bu xotin unga harom bo'ladi. Keyin qaytarishga haqqi yo'q. Nikoh bilan ham, nikohsiz ham. Shu bilan bu xotin keyin unga harom bo'ladi. Shuning uchun unda erkak endi ogoh bo'lish kerak. Alloh alam. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar.